Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kitob haqida gapiradigan bo'lsak, avvalo aytib o'tishni lozim ko'rdim. Mana shu loyihani qilgan insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Har holda loyiha uchun ham qiziqib yoki shunchaki bana o'rtoq qatnashganiga qiziqib qatnashishini o'zidan umuman shuni 5 betda yoki 2 betidan o'qiganda ham biron narsa olgan inson bo'lsa, demak bu foyda ustiga foyda bo'lgan. Aytmoqchi bo'lganim, meni ana shu loyiha davomiy bo'lishini xohlardim. Bitta kitob bilan tugab qolishini emas. Hazratni har bir kitobni uni maslahat olaroq sizga ham aytgandim. Chunki Hazrat kitoblar ro'yxati bor, hamma bilsa kerak, o'qil tartibi. Bu kitob haqida sharhni boshlashdan oldin bitta narsa aytmoqchiman. Mashhur alloma hozir qaysi edi? Hozir adashib qoldim. Hozir ham tiriklar aytgan, yo'q doktor Oysqani aytganmikin. Ikkalasidan biri aytganda aytadi, Hazratni bilmaydigan insonni men o'zbekistonlik deb hisoblamayman dedilar-da. Iymonni o'qib iymonga kirganlari o'zini ko'rgandayoq Hazratni hayoti, Hazratni umri, Hazratni qoldirgan merosi behuda emasligini, uni har bir harfidan, har bir amalidan, har bir yozgan satridan insonlar foyda olayotganini, Hazratga hozirni o'zida ham ming-ming savoblar borib turganini ko'rib, mana sallallohu alayhi vasallamdan keyin, Imom Buxoriylardan keyin, sahobai ikromlardan keyin o'zimizga zamondosh holda ham mana shunaqa yashasa bo'lar ekan, mana shunaqa odam ham bor ekan, yashash mana bunaqa bo'lar ekan deb o'ylaydigan inson ko'p bo'lsa kerak. Hazratni Imon kitobini birinchi o'qishini sababini o'ylab ko'rish o'ziyoq juda ham katta narsa beradi. Men o'zimni fikrlarimni ko'p aytishim mumkin, ya'ni cho'zibroq gapirishim mumkin, shuning uchun qisqaroq qilib aytsam, iymondan odam iymon oladi. Iymon kitobini o'qib inson o'zgaradi. Hayot silliq emas-da, hamma biladi, bir tekis emas, hamma narsa bo'ladi. Xuddi bugun masalan kecha issiq bo'lib turgan havo bugun qorga aylanib ketgandek, kecha kulib turgan hayotimiz bir kunda yig'iga, azaga aylanib ketishi mumkin. Hayotni murakkabliklari, bir bizga beradigan zarbalarini ortida ham Allohning yaxshiliklari borligi, biz Allohni bizga buyurgan amallarni qilmayotgan, Alloh nazdida boshqa taqvo jihatdan oxirgi o'rinlarda tursak ham Alloh uchun banda ham shu bandam kelarmikan deb kutishini o'zidayoq biz insonligimiz uchun, bizga berilgan iymon ne'mati uchun, musulmonligimiz uchun shukrona keltiramiz. O'shunaqa qiyin kunlarda ham, hatto og'ir anaqalarida ham, boshga tushadigan yomon narsalaru barcha xursandchiliklar ortida ham barcha narsalar zamiri iymon turganini ko'rib Allohga Ya Alloh deb boshqacha bo'lib ketadi odam. Men qiz bolalardan kelib chiqib aytaman, chunki o'zim ayol kishiman, Allohga shukr. Iymon kitobida ayollarga alohida yozdim dedilar. O'sha gapni o'zaro bitta narsa aytmay ketibman. Keyin men mana shu iymon kitobini o'qib eng katta olgan narsam hayotim davomida amal qilishga urinadiganim, har safar har unga namozimda har bir amalimda Allohga shukrona sifatida hazratni eslab qo'yishim, uzotdan rozi bo'lgan, uzot xayrini bizga ham bergan, barakali bo'laylik, bizni vaqtimiz ham shunaqa bo'lsin deb so'rashim asosiy sababi men kichikligimdan ming qatla shukur dinga e'tiborli, halol haromni taniydigan oilada tug'ilganman, tarbiya jihatdan anchayin yaxshi tarbiyani ko'rib ancha yaxshi narsalar o'rganib o'sgan qiz bo'lishimga qaramay, baribir
diniy ilm jihati dunyoviy ilmimdan pastroq turgan davrlarda men hazratni milliy eğitimda kichkinaligimda anaqasini ko'rib deydi bo'larmi deb O'zbekistonda Ramazon suhbatlarida ko'rib shunaqa oshiq bo'lib qolganman. Endi men o'sha kishini to'g'risi aslida yig'lash kerak. O'sha vaqtlari ozgina muddat oldin vafot etganlarni keyin bilganman. O insonni borligini o'shada bilganman televizor orqali, oldin bilmaganman. Oshiq bo'lib qolganman o'sha odamga. Rasman tushlarimga kirib chiqqan o'shanda shunaqa yaxshi ko'rganman, hazratni bo'lib qolganman. Keyin qiziqib kimligini shu Ramazon suhbatlarini eshitgandan keyin imonim qandaydir ortgandek bo'lib hayotga qarashlarim o'zgarib oldin ham o'zi qandaydir qiyinchiliklar bo'lgan o'ziga yarasha xudoga shukur hammasi yaxshilik uchun ekan ko'rib o'sgan qiz bo'lganim uchunmi boshqacha fikrlardim hayotga qarashlarim boshqacha edi keyin yanayam teranroq bo'ldi hamma narsani Allohga tashlab qo'yishni o'rgandim. Oldinlari xafa bo'lgan narsalarim men uchun arzimas tuyuladigan bo'lib qoldi. O'shanda ham eng yoqtirgan so'zim iymonni boshida bor. O'sha Ramazon suhbatlarida eng yoqqani agar mana shu suhbatlardan naf oladigan bo'lsangiz, Qodir Haq taoladan, buyuk Alloh taoladan biling. Agar biror bir kamchilik topsangiz, kamina xodimingizdan biling deb tugatardilar. Men o'shani to'g'risi yig'lab ko'rardim, shunaqa xursand bo'lardim. Bir insonni Allohga muhabbatini ko'rib, o'zim ham achinish, ham rag'bat, ertangi kunimga men ham shunday bo'lishim kerak. Men nima uchun yashayapman degan narsalar o'ylardim-da. O'sha so'zlarni o'zi yo'q, iymon kitobini o'qimagan odamga ham o'sha bir satr so'z o'zi ham endi iymon kitobini ocha boshlagan insonga ham menimcha juda katta bir olamni berib qo'yadi, juda bir katta fayzni beradi, juda bir katta hayot uchun shart berib qo'yadi deb o'ylayman. Chunki har bir qilgan amali riyodan yiroq, faqat Alloh uchun bo'lganlar yutadi-da. Biz bilmaymiz, o'zimiz o'ylagan holda qanchadan qancha riyo qilamiz. Mana shu amal riyo bo'lib qolmadimi deb qo'rqsak ham, baribir biz bilmaganimiz uchun qilib qo'yishimiz mumkin. Biz Umar ibn Xattoblar kabi bizni aniqlab beradigan munofiq munofiqmasligimizni biladigan shaxslar bilan birga yashamayapmiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'ramiz deymiz, u zotga to'liq erisha olmayotgan bir to'g'risi o'rta holdagi iymoni ham hamiqadir bo'lgan ummatmiz. Lekin mana shu so'z o'zi bilan ham o'zimizdan ancha isloh qila olamiz. Xudoga shukr, dinimizni yengil tomoni asta-astaligi. Asta-asta, xo'p, yomon bo'lishimiz mumkin, xo'p, gunohlarimiz oq qadar bo'lishi mumkin, lekin asta-asta o'zgarishimiz mumkinligini. Iymon ham insonni ilmga bo'lgan rag'bati bilan asta-asta ortib borishini mana shu kitobdan bilsak bo'ladi. Ayollarga xos bobiga o'tsam, biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni, umuman hazratni ham aytyapmiz. Yaxshi ko'ramiz deymiz, dinimizni juda chuqur bilishga harakat qilamiz u bilganimizga aslida oz bilib ko'p amal qilishimiz bizga ko'p narsa berishini bilmaydigan holimizda ham bizga juda katta bir ne'matni bergan Alloh taologa shukr bilmaymiz. Men o'ylaydiganim endi tug'ilganimda odamlar shumlanib mendan or qilib meni johiliyatdagidek ko'mib yubormagani uchun menga ota-onam o'g'il kishini suyib ko'p e'zozlab hurmatini qilayotganda menga qilmasa qizingni ham o'g'lingni ham teng ko'rgin degan birinchi keladigan hadiyani mendan boshlashga uringin birinchi olinadigan ta'limni a'losini ayol kishiga berish kerakligini o'rgatgan dinda tug'ilganim uchun Allohga behad shukr qilaman. Chuqur o'ylab ko'radigan bo'lsa, aslida men ayol kishi sifatida o'rinimni faqat islomda topa olishimga ishonganim uchun ham islomdaligimga, iymondaligimga, hazratday zotlar borligiga shukr qilaman.
Sababki aslida chuqur mulohaza qilib o'ylasam, men mana shu hozir to'g'ri erkaklar bor. Shu Hanafiy mazhabida ayolning ovozi mahramiyatga kirmaydi. Ilm doirasida suhbat bo'layotgan joyda Alloh shaytonni aralashtirmasligi uchun ham va'dalari bor. Ming shukr. Lekin mana shu o'rnimni ham bergan iymon va meni dinim bo'ladi. O'sha dinni, iymonni Alloh taolo bizga bergani uchun ham, Hazratni bizga bergani uchun ham shukr qilaman. Mana shu yerda bo'la olmasdim. Avval mana shu o'ylarni o'ylamasdim. Bu kitobni yana qayta o'qib o'ylaganim shu bo'ldi. Ta'limni ham mendan boshlashga urinishi, islohni ham mendan boshlashga urinishi, ayol isloh bo'lsa jamiyat isloh bo'ladi degandek hamma narsani mendan boshlashga uringandin va mana shu narsalarda yozilgan kitob uchun ham minnatdorman. Izohlab berish kerak bo'lsa, men o'sha islomda ayollar huquqlari bobini izohlab berardim. Chunki o'zim uchun nam o'zim qatorlar uchun ham foydali deb o'ylaganim o'sha narsa. Menga iymonda hamma to'g'risini aytsam hammasi yoqadi. Ayniqsa Qur'oni Karimdagi oyatlarni ham juda ham chiroyli qilib sharhlab qo'ygan. Hamma yaxshi ko'radi-yu, men juda ham boshqacha ko'rib yaxshi ko'radiganim bor Zumar surasini 9-chi oyati. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'larmidi? Ayt deb boshlanadi-ku. Aql egalari eslatma olurlar dedi. Xuddi shunday biladigan inson bilan bilmaydigan teng bo'lishini ham o'rgatgan dinim. O'sha bilimni ayoldan boshlanishi kerakligini ayniqsa ayol islomda ayollar huquqi bobida juda ham chiroyli qilib izohlab bergan. O'sha narsa endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislari-yu, o'sha hadisni ham juda chiroyli qilib sharhlaganlarda. Ya'ni aytadiku, bir jariyani olib, o'sha kishiga ilm o'rgatib, unga keyinchalik mo'min holiga kelgandan keyin u oldin to'g'ri adashish yo'lida kofir holda bo'lishi mumkin, umuman shirk yo'lida bo'lishi mumkin, lekin sen unga ilm berib o'rgatib keyin unga uylansang ikki karra ajr bordir deganda, hatto islomda bo'lgan bo'lsa-da jariyani maqomini shunchalik qilib qo'yishi, ayolni o'rnini shunchalik baland qilib qo'yishi bu islomni ne'mati. Islomni ne'matini shunaqa chiroyli iymon kitobida izohlash bu hazratni bilimi saviyasi. Men ham xursand bo'ldim o'qishga. Hozir to'g'risini aytsam, rahmat, ham izohlab beryapti hozir shunday shunday deb, lekin men anchadan beri oxirgi marta Qamariddin Bekmuhammadlar bilan uchrashganimda gaplashgan bo'lmasam suhbat bilan qolgan muddatda to'g'risini aytsam hech kim bilan suhbatlashishga, kim bilandir biron bir dugonam bilan ham ilm yuzasidan suhbatlashishga menda vaqt bo'lgan yo'q. Meni oraliq imtihonlarim bo'lib o'tinga tayyorlanishlar bilan vaqtim o'tyapti anchadan beri. Ayniqsa sentyabr oyidan beri, yo'q, sentyabrdan keyin bir uchrashuv bo'lgan ekan, esladim. Undan keyin umuman uchrashuvlarga borganim yo'q. Hech narsa bo'lgan yo'q. Shuning uchun hayajonlanishim mumkin. To'g'risi savol javob tariqasida degan masalan, mana bunga qanday qaraysiz degan savollar kutaman men. To'g'risi masalan kitob mana bunday deyilgan, mana bunaqa narsa nima deb so'rash bilan xuddi ilmiy logika bilan falsafiy logikani farqi bo'lgandek, falsafiy logikani kutaman. Mana shunday vaziyatda masalan iymon kitobini o'qib chiqdingiz, siz keyin qanday qaradingiz yo bunday bo'ldimi degan narsalar yoqadi. Shuni kutdim. Agar o'shunaqa savollar bo'lsa kutaman. Keyin men o'zi qattiq tiklanadim, nimagadir bilmadim, bu qiz hayajonlanganiga bir ilk bor gapirganlarim o'shalar esimga tushib qoldi. Meni ham o'zi unaqa ilmiy suhbatlarda o'zim o'qib qochadigan odam emasmanda, ko'proq bergim keladi. Sababi bitta bo'lsa ham gapimni kimdir o'ziga bir narsa ichida sal tuyg'u sezsa, menga bir ajr yozilishidan umidvorman, to'g'risini aytsam. Shuning uchun unaqa qochmayman, lekin bugun sal boshqacha bo'ldim, lekin bitta narsani tayyorlab qo'ygandimda o'shani o'qib bermoqchiman. Buni ko'pchilik bilsa ham kerak,
Xayrulla Hamidovni Hazrat yozgan she'rlari bor, juda ham chiroyli she'rlari bor. Juda yaxshi ko'raman. O'tkirbek Muhammad Sodiqniki ham bor, lekin menga nimagadir ismlari yozilmasdan turib ham butun bir siyratlarini izohlab bergani uchun ham shu she'r yoqadi, o'qib bermoqchi edim. Agar zerikarli bo'lib ketdi suhbat, o'zi kerak emas demasalaringiz. O'zi kimdir eshityapti meni. Men eshityapman, marhamat. Eslayveramiz. Hayotning azaliy qonuni shudir. Shu haqdan mayin so'ylayveramiz. Yomonlar vaqt o'tib unutiladi. Yaxshi odamlarni eslayveramiz. Yurakka o'tirib qolgan ayriliq, o'sha manzillarni izlayveramiz. Shukurki, hech kimdan kutmaymiz buyruq. Yaxshi odamlarni eslayveramiz. Yetamiz, duo yog'diramizda. Ularning yodini ko'zlayveramiz. Ko'zlari, so'zlari xotiramizda. Yaxshi odamlarni eslayveramiz. Bu ne sharaf, erur, bu ne saodat. Fillarni o'tmishda tuslayveramiz. Eskilardan bizga yuqqan shu odat. Yaxshi odamlarni eslayveramiz. Allohga oson ish, ism tanitmoq. Biz garchi dunyoni o'ylayveramiz. Gunohdek tuyular, hatto unutmoq. Yaxshi odamlarni eslayveramiz. Biz hazratni inshaalloh hatto juda ko'p vaqt eslayveramiz. Bo'ldi. Davom ettirasizmi yoki sizni tugadimi? Topni ham boshqa gapirasiz. Biron bir narsa so'rasangiz javob berishim mumkin. Bilmadim hozir. Marhamat, savollaringiz bo'lsa savollaringizni beringizlar. Iymon kitobiga oid qanaqangi savollaringiz yoki biror bir fikrini bilmoqchi bo'lsangiz kitobdagi marhamat savollaringizni bersangiz bo'ladi. Ilm va iymon haqida aytib bera olasizmi? Muslimadan savol kelib tushdi. Ilm va iymon haqida aytib bera olasizmi? Ilm va iymon. Qur'oni Karimda ilm 70 marta kelgan. O'zbeklarda ham xuddi shunga oid nima 7 yoshingdan 70ingacha ilm izla degan maqol bor-da. Umuman olganda insonning darajasini Alloh taolo ilm bilan ko'tardi. Ilmni insonning darajasini insonlar orasida ko'tardi. Baqara surasini 62 oyatida bu eslash bo'lsa 162-153 bo'ladi. Uzr, hozir oyatlar bilan xudoga shukr bilaman-u, esimga kelmay qoldi. Bu 153 bo'lsa kerak. Edik 5 oyatal kursi bo'lsa 56. Xo'p, mayli, anaqa suhbat yozilmasin, unaqada. Eng muhimi aytadi, o'zi Baqara surasining juda ko'p oyatlarida ilm haqida oyatlar bor, o'shani ichida eng chiroylilaridan biri farishtalar unga iymon keltirdilar va ilm egalari ham dedi. Buni o'zini bilish oyatni o'zini sharhida yo'q. Shunchalik tushunsak bo'ladiki, farishtalardan da'vo bo'lishi mumkin ekan inson. Farishtalar ham qanday pok deylar, umuman gunoh yo'qmagan, nurdan yaralgan bir xalqatlarga Alloh taolo o'zini borligi, birligi uchun iymon talab qilganida ular iymon keltirdi. Ilm egalari iymon keltirdi. Demak, biz o'ylab ko'rsak bor ekanki, insonni hammasi ham iymon keltirmas ekanda. Xuddi shunday bugungi kunimizda ham bor-ku iymon keltirmagan Alloh taologa. Demak, ular ham ilm emas ekanda, ilmli deb olgan taqdirimizda ham. Ilm egalari iymon keltirar ekanda. Einsteynni zo'r gaplari bor. Keyin Dostoyevskiy ham zo'r gap bor aytadi. Topib borganing Alloh bo'ladi degan gap bordi. Sana ilm bilan izlab boraversa, agar boshdan tanimay ilm izlagan bo'lsa,
Yo, lekin ilm orasidan naf berib, haqiqatda ilm bilan kelayotgan topib borgani Alloh bo'ladi. Boshidan Allohni ilmini topib kelayotgan bo'lsa, topib borgani baribir Alloh bo'ladi. Ya'ni Allohning cheksiz qudratini, cheksiz bandalarini sevishini, bandalariga bo'lgan mehrini anglaydi. İlim bilan juda ko'p narsani olsa bo'ladi. İlimsiz iymon, inson iymon ko'tariladi degan gap bor-da, o'zbeklarda maqol bor. Rostdan ham bir kun bitta narsadan mali chiroyli ketayotgan insonni ilmini chiroyli bo'lishi uchun ilmda har kuni bir yo'lda ketayotgan insonni amali chiroyli bo'lishi uchun ham ilm bo'lishi kerak. Hatto inson aytadiku, namozni deydi bir kun ham qazo qilmagan bo'lsang deydi, har oy bir bor namoz oyatlarini va namoz rukunlarini eslab qo'ygin, bir qarab qo'ygin deydi. Sababi o'sha narsada amaling chiroyli bo'lish uchun, ibodating yana ham go'zal bo'lish uchun o'sha narsani o'rganib qo'y deyiladi. Xuddi shuni takrorlab umuman olganda ilm deganda hamma narsani olib ketaveramiz. Haqiqatan har bir ilm Alloh uchun olib, mana shuni o'rgansam Allohning darajatimni ko'taradi. Mana shu ilmni o'rganganimda farishtalar qatorida bo'laman. Mana shu ilm bilan qo'shib erikda ixlos bo'lsa men shaytondan ustun bo'laman. Ilm shaytonda ham bor edi, lekin ixlos yo'q edi. Kibr bor edi unda. Men agar ilmim bilan kibr qilsam Alloh menga kibr qiladi. Men ilmim bilan makr qilsam Alloh menga makr qiladi. Makr qiluvchilarning ham eng yaxshisi, kibr qiluvchilarning ham eng yaxshisi Alloh bo'ladi deb o'ylaydigan bo'lsak, umuman olganda har o'rgatinayotgan bitta harfimizni ham ummat uchun deb o'rgansak, islom uchun, islomni shayx hazratdan ko'p narsa olsa bo'ladi. Hazratda mana shu gaplar bor, bu kitobda keltirilmagan bo'lsa ham aytadilar. Islom karvoniga deydi, qo'shilib olgan kishi deydi, islom karvonini yurgizayotgan kabi bo'lmasin. O'zini xub bitta balandlab ketmasin. O'sha karvonga qo'shib qo'ygani uchun Allohga shukr qilsin-da karvon bo'lib karvonni ergashtirib yuraversin deydi-da. Islom karvoni katta narsa. Islom karvoniga kirib olish o'zi juda katta narsa. Biz har kuni amalimiz chiroyli bo'lyapti, bu insonga bunaqa qilyapmiz deyishimiz mumkin. Alloh taolo shayx hazratining bir kitoblarida bor, sog'lom bola degan kitoblarida yozgan. Aytadilar, bolam deydi, gunohlaring dunyoni yengadigan darajada ko'p bo'lib, aslida savobdan boshlaganlar, gunohdan boshlagan sabab uni tushungan tushunsa kerak. Aytadilar, eng gunohing shunaqadar ko'p bo'lib, yer ko'kka egallagan darajada 100 ming odam gunohini olib borsang deydi. Allohga kelganda deydi, Alloh menga deydi bir o'zini mehri bilan meni ozod qilishi mumkin deb umiding bo'lsin. Alloh shafqatidan, rahmatidan umidvor bo'lgin deydi. Keyin aytadi, agar 1000 odamni savob yig'ib bo'lsam, Alloh meni iqobga tutib qolmasmikan? Bir alim bilan shuncha amalim xabati bo'lmasmikan? Qo'rqib turgan deydi-da. O'sha narsani o'zi ilmda. Agar ilmi bor odam ko'rsangiz oddiy bo'ladi, sodda bo'ladi, so'zi chiroyli bo'ladi. O'zini ko'tarmaydi, hamma gapga aralashib ketavermaydi. Umuman har bir harakatida o'ylaydigani dinim deydi. Agar men mana shu chiqib qo'ysam, dinim insonga xunuk qiladi. O'sha inson boshqacha qarab qoladi meni dinimga deydi. O'zidan kelib chiqmaydi, masalan, meni odamlar yomon deb o'ylaydi. Men odamni bunaqa qiladigan fikr umuman butkul ko'ngildan chiqib ketadi. Imoni bor, ilmi bo'lsa, faqat o'ylagani dini bo'ladi. Dinmi deydi. Bugun shunday bekor o'tkazsam umrimni, ertaga Allohdan nima deyman deydi. Ilm bilan iymon aloqasi juda ham kengda. Uni ta'rif uchun men hozir oddiy so'zlar bilan tushuntirayotgan bo'lishim mumkin, lekin sodda va chiroyli bo'lsin deyapman. Lekin juda ham murakkab narsada, o'sha Zumar surasida aytganimizdek, eslatma olurlar dedi-da, aytgan ilm egalarini so'rangki, qalbning ilmi nimadir deydi-da. Xuddi shirkdan ham ilm yiroq qiladi-da, qalbida shirkka moyillik bo'lgan, shirk qilmayapman deb o'ylab turib, shirkni olib yuradigan insonlar o'sha narsani chiqargan yagona narsa ilm. Ilm bor ekan, inson yuksaladi. Ilm bor ekan, inson gunohlardan qochadi. Agar Ibrohim dinida shubha bo'lsa, ilm kelardan so'rang deydi.
İbrahim'a dini İslam'a de yeni tanığa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geçe yetib buradigan din İslam'ını yakkahullik dinini targ'ib qilgandi. O şu narsani ham ilimsizlikdan bunu dini boshqaydi, bunu dini boshqaydi. Umuman olganda nasroniylik bunday edi, bunda bunaqa emas. İslam'ni ham o iymon kitobini o'zida yana ham chiroyli qilib anaqa qilib shunchalik chiroyli ko'rsatgan. Uni men xudosizlar o'qishni xohlardim-da hazrati kitoblarini. Qaniydi bir ishimizdan shunaqa zo'r odam chiqib hazrati kitoblarini ruschaga tarjima bo'lyapti, to'g'ri, ham yaxshi. Inglizchada, umuman boshqa tillarda tarjima qilib bergani juda chiroyli bo'lardi, o'shanda aytadi-ku. Iymon kitobi. Asl dinlar deydi, bir dinlar deydi. Qarang, mana shu jumlani o'zi ham iymon kitobini 60 ming so'mga hozir 60 ming so'm narxi. Umuman halol nashrda 47 ming turibdi ekan. Biladiganlarga shunaqa zo'rda, ham birinchi iymon boshlanishi sababini ham bitta shu so'zi o'zidan izohlasak bo'ladi. Bir dinni bildirsa bitta deyapti. Ha, demak, Alloh taolo shuncha din bor hozir, xristian bor, nasroniy bor deymiz. Biz islomdamiz, ular boshqa dinda bo'lamiz, lekin ildizimiz bitta ekan. Demak, dinlar firqalarga bo'linishimizni sababi faqat insonlar yaxshiligini o'ylashi kerak vaziyatlarda teskarisiga burilib ketganini sababi bizni ilmsizligimiz bo'lsa kerakki, shunday bo'lib qolgan. Aslida mohiyatan demak, iymonimiz bir bo'lish uchun barchamizni dinimiz bitta ekanda hammamiz Allohni haq taolo bitta yagona iloh deb bilamiz-ku. Agar bizda o'sha narsani ilmi bo'lmasa, biz Alloh taologa kimnidir sherik qilib qo'yishdan Alloh saqlasin-u omin deymasmiz. Biz Alloh taolo ilmimizni doim ham qo'rib berish bo'yniga olganda, to'g'risini aytganda, ilmni o'rganing degan. Istaganimcha sizga beraman deydi. Umar ibn Xattobning gapidek, Umar ibn Xattob Alloh taolo deydi, sizga bir narsani iroda qilib bersa deydi, bilingki, u sizga Alloh taoloni himmati deydi. Agar siz mehnat qilib tirishib oladigan bo'lsangiz, bilingki, bu Alloh taoloni sizga bo'lgan adolati deydi. O'sha adolat bilan bizga o'zimiz u himmat qilgan darajadan-da ko'proq olishimiz uchun xohlaydigan bo'lsak, o'sha ilmni ko'proq olishni harakat qilishimiz kerak. Agar inson iymonini yuksaltirish xohlasa, inson iymonini ikromlarga yiqila olmasligi mumkin. Tavba tobiinlari eng oxirgisini chiroyli qilmoq istasa, baribir ilmda bo'lishi kerak deb o'ylayman. Hazratim to'g'risini aytganda, ko'p sahobalardan kam ish qilmadi. Buning sababi ham uni ilmlari, ularni islomga bo'lgan mehrlari, Alloh oldida, Alloh bizga yuborgan rasulni oldidagi shafoatni istashlari sabab menimcha shunchalik qilganman. Biz o'sha aytiladiku, ansorlarni rivoyati bor, agar sizni do'stingiz bo'lmasa eslab qoling, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abubakr bilan Umar ibn Xattobni qo'llarini cho'zganlarida Umarning ham Abubakrning ham qo'llari ochiq edi. Siz tutadigan qo'l o'sha deydi. Xuddi shunday biz iymonga erishmoqchi bo'lsak, sahobiy ikromlari qo'llanib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatiga ergashishimiz kerak. O'sha sunnatga ergashish uchun hazrati kitoblarni o'qishimiz kerak menga. Uzr, men suhbatimni o'zim qulog'im eshitgan sari yoqmay ketdi. Chunki unaqa suhbatdan qochib qolibman. Chiroyli gapiraman, o'zim sezibman-ku. Endi shunaqa men uchun iymonni bosh sharti ilm egallash. Agar ilmi yo'q odam bo'lsa, ilmiga amali ham yo'q bo'lsa, hamma narsaga jun qaraydi. Hatto namoz ko'ngliga xunuk keladi deb o'ylayman. Ajoyib javob bo'ldi deb umid qilaman. Men uchun ajoyib. Yana kimdadir qanaqangidir savol bo'lsa, bersangiz mumkin. Agar bo'lmasa, keyingi ishtirokchiga o'tsak ham bo'ladi. Agar bo'lmasa, men bitta savolim bor. Menda har doim Hurriyat Muharribaga savol bo'lgan, chunki men
Juda ham ilmli inson deb bilaman. Bu kibrlanishingizga sabab bo'lmasin, lekin. Yo'q, aytdim shu oxirgi paytlar ilmsizligimni ko'rib, qishib ketyapman, to'g'risi. Suhbat qilganingiz yaxshi bo'ldi, ancha yonoqa. Shoka terapiyadan chiqib olyapman dedi-ku. Xo'p. Men savolimni beraymanda. Bu umuman kitobga taalluqli emas. O'zi bunaqa mavzularni har doim ko'tarishni xohlayman. Lekin guruhda avval hech yo'q bir haftada bir marta chat bo'lardi. O'zingiz ham ko'p fikr bo'lgandingiz. Yuzsaga asosan suhbatlar ham sizning suhbatlaringiz turibdi. Savolim shuki, chatlarda ya'ni ovozli emas, ya'ni yozganlarda aytadi-da ko'pchilik. Gaplashganlarim ham aytadi-da, institut umuman kerak emas. O'g'il bolalarning orasida shunaqada qizlarda bilmadim. Institutda o'qimaslik kerak, institut umuman kerak emas. Hech narsa bo'lmaydi, shunchaki vaqt ketadi deb aytishadi-da. Endi qizlar tomonidan qarasa qanaqa bo'ladi? Siz qizlarga maslahatingiz qanday? Institutda o'qisinlarmi? Institutda o'qiyotgan qizlarga maslahatingiz qanaqa? Agar qarshi bo'lmasangiz, mana shu joyini kesib olib YouTube'ga qo'yamiz. Iloji boricha men ko'p YouTube kanalga e'tibor qaratmayman, lekin e'tibor qaratishga harakat qilaman, SEO'lari bilan ishlab, umumiy ko'proq kishiga yetib borishga harakat qilaman. Shunaqa chiroyli javob bering. Institutda o'qiydigan qizlarga maslahatingiz qanaqa? Yoki o'qimoqchi bo'lganlarga maslahatingiz qanaqa? O'zimdan ular institutda o'qitmaydi. Og'riqli narsa berdi. O'zi shuni muammosi bilan hayotim sal boshqacha bo'lib turdi, bir maslahat berganimga aybdor bo'lib qoldim. Mayli, o ikkinchi masala. Institutda o'qish desak, har bir qizga tavsiya qilaman, institutda o'qisin. Albatta o'qisin. Ishlash uchun emas, ilm olish uchun o'qisin. Ishlash uchun emas degan joyimni ters oladiganlar ham bor. Ayol kishi uyda o'tirishi kerak bo'lgan uchun aytib deyishi mumkin. Yo'q, aksincha, ayol kishini ilm va ma'rifati chiroylimi, albatta ishlasin. Jamiyatga biror narsa bera olsin. Farzandiga birinchi avvalo bersin, farzandiga bera olyaptimi, ishonyaptimi, qila oladimi? Jamiyatga ham chiqsin. Jamiyatni ham ko'tarsin. Institut albatta o'qisin. Institut ko'p narsa beradi. Qiz bola ancha narsani o'rganadi. Umuman uy ishini bilmaydigan qizlar ham shukurki yotoqxona bo'lib turib, servis ham o'rganadi. Aslida to'g'risini aytganda hozirgi zamonaviy deb men uchun ko'rinadigan qizlarga ko'pincha achinaman. Sababki o'qish deb oilani ishini o'rganmagan. Bir xil oila qilaman deb ilmni umuman bilmaydi. Rasululloh kimligini bilmaydiganlar borligi uchun to'g'risi men yig'lardim, achinaman. Alloh hammamizni hidoyatga solsin. Endi hidoyat Allohdan, bir narsa deyman, ularning ham borligi demak, bir sababki Alloh shunday insonlar ham bor. Xo'p. Institut o'qishini maslahat berishimiz sababi faqat mani momdan o'rgansin, qaynota-qaynotaga o'sha narsalarni yo ustoz momdan o'rgansin demoqchimasman. Shunchaki aytmoqchi bo'lganim boshqa bir davralarga tushib yomon yaxshi ajrata oladi inson. Institut o'sha muhit beradi. Lekin agar men o'ylaydigan orzuimni institut bo'lganida men har qanday qiz o'qitgan bo'lardim. Lekin men o'ylaydigan institutlar O'zbekistonda yo'q. Bu ochiq haqiqat, chunki sababki biz dinimizni dunyo xunuk ko'rsatyapti-da. Islom dinini dunyo xunuk ko'rsatyapti, sababki islom bilas insonni aslida foyda xolaradi, insonga foyda berish nazdida ba'zi bir narsalar cheklaydi. U aql egalari uchun juda ham chiroyli cheklov. Lekin ahmoqlar uchun bu cheklovlar xuddi uni qullikka solganday tuyuladi-da, o'zi hayvoniy hislarni, hayvoniy narsalarni qo'zg'aydi. Sira emas, hozir juda ham ko'p narsalar. O'sha narsa o'rganadi u bir. Ichidan hozir afsuski 45, 50 yoshli erta turmush qurib, ona bo'lgan ayollarda qizlari institutga kelyapti.
men o'zim bitta maslahat berib o'qi deb qo'yganimga shuncha xafa bo'lib ketdi. Naqaga chiqib, yotoqxonaga chiqib. Hamma yotib turib, men qayerdan bilib qo'yganim bo'ldi-yu. Lekin bitta o'qigan maslahatga men unchalik xafa bo'lmasdim. Qayta yursam bo'lardim. Shu sezganim, gapimdagi taqiq o'zim mushmishlarim aytgancha anaqa. 45-50 yosh oralig'ida men o'shunday ota-onani farzandlari bo'lsa mendan xafa bo'lmasin. U hamma bir degan emas, lekin erta turmushga chiqib olib o'sha davrda bo'ldi deb bir men bilaman, chunki meni ota-onam yoshlari ancha katta. Nurgin o'zim yangalarim bor, o'sha erta turmushga qurgan, uni qizlari mendan kattaroq bo'lsa ham, to'g'risini aytganda, meni onam bergan tarbiyani ular bera olmaydi-da. Menda bor ilm, men maqtanish bir narsa uchun aytmoqchiman bu narsani. Achinib aytaman to'g'ri. Ular bo'lmasligi mumkinligi meni xafa qiladi. O'sha qizlar kelyapti, to'g'risi ko'p ko'raman, ko'rsataman. Nomahram inson bilan 3-4gacha telefonda gaplashishlar. Keyin nomahramlardan yiroq tutishlik o'zini. Ozginagina yiroqlik, ko'p emas, mayli. Siz tibbiyotda o'qiyapsiz, xo'p, ochiq narsada o'qigandingiz. Lekin salgina yiroq. Islom uchun. Umuman, islom mayli. Aslida islom eng birinchi kerak narsani oxiriga qo'yib qo'ysin. Qiz bo'laman, qiz bo'lik shani bor. O'sha narsa uchun ham anaqa qilaylik, orqada turaylik degan narsa bo'lmasini ko'rib ham ist o'qishlarini xohlardi. Ist o'qiganda ham har bir qizga maslahat qilaman. O'zingizni o'rningizni topishga intiling. Siz guruhda zo'r bo'lmang. Siz patokda zo'r bo'lmang. Siz o'zingizni zo'ringiz bo'ling. Inson o'zini o'zi biladi. Qayerda xato qilayotganini, qayerda yutqazayotganini. Siz biron bir soqqa kirding, o'sha subhan o'rgan. Qolgan narsaga yugurib yelib ketavermang. Faqat bitta qo'shimcha narsa bo'lsin, dilingiz bo'lsin, til bo'lsin, mayli, tilini bilish hozirgi talaba ham o'zingizga yaxshi. Ikkita til, ikkita narsa qo'shimcha bo'lsin sizga, qolgan hech narsaga qo'shib nima deydi, yugurgilamang. Ayniqsa psixologik treninglarga qiziqishlar, qandaydir erkak kishini oilada erkak kishini to'g'risi uzr ekan bu yerda erkak kishilar bo'lsa ham, lekin ko'payib ketish narsa ham ushlab qolish treninglari bor. Umuman kerak emas sizga. Siz chiroyli, solih ayol bo'ling, Alloh bilan orangizni to'g'irlab qo'ying. Alloh taolaning turmush o'rtog'ingiz bilan orangiz chiroyli qilib qo'yishiga men ishonaman. Alloh albatta shunday qiladi, chunki Allohning va'dasi ham bor. Sof va pok saqlanganlarga poklikni berib qo'yadi inson. Ey astag'firulloh, Alloh taolo berib qo'yadi. Istini o'g'il bolalarga maslahat bermayman istini. Umuman maslahat bermayman. Orzuingizdagi chiroyli institut, zo'r institut bormi? Chetda o'qing. O'zbekistonda hech bir institut sizga o'n narsani berishiga men ishonmayman, to'g'risi. Sirtqida o'qib qo'ya qoling uni. Siz ilm yo'lida ketmoqchimisiz? Chiroyli ustoz bilan bitta o'shani faniga boraman, yeysiz bo'ladi o'g'il bola bo'lsa. Kimdir bu gapimni jinnilikni yoki bir davlat siyosatiga qarshilikni ko'zlashi mumkin. Men yomonlik ko'zlab yoki bir o'sha narsaga qarshi chiqib aytmayman. O'qisin, eplagan bo'lsa, o'qiyversin. Lekin institut menimcha men o'g'il bola bo'lganimda istaydigan narsalar hech qachon bermaydi. Qiz bola bo'lganim uchun xo'p, menga bo'ladi. Lekin o'g'il bola uchun bermaydi. Uni menimcha hech qaysi o'g'il bola rad qilmaydi. Lekin u sizga diplom kerak albatta, ishga joylashish kerak, rizq degan narsa bor, oila qarab turadi baribir shuncha. Albatta o'qishingiz kerak, o'qing. Uni o'qigandan keyin ham albatta e'tiqodingizni to'g'irlang chetga chiqishdan oldin, chunki adashish yo'li juda oson. Hozirgi kunda ayniqsa juda ham oson. E'tiqodingiz to'g'ri bo'lib, haqiqatan diningiz va vataningizga sodiq qolishingizga ishonsangiz, men o'g'il bolalar hammasiga maslahat berardim, biron bir chetda o'qisin. Keyin o'sha yerdan turib yoki bu yerga kelib foyda bersa, o'sha narsasi juda ham katta foyda bo'ladi. Lekin biz O'zbekistondagi instar darajasi va ilm shu o'g'il bolaga yetmaydi. Ham juda ham xohlardim, agar yetib yetmasdi degan qat'iy nazar, qiz bola o'g'il bolani alohida o'qitganida juda ham zo'r bo'lardi. Ko'pchilik shuni ham qatmani shu gapga ham hozir juda osonda tikib yuborish. Lekin aslida dinimiz jihatidan ham umuman men tibbiyotda eng yaxshisi bo'lishim uchun ham o'zim uyatimni
saqlagan holda zo'r bo'lishi uchun ham qizlar alohida o'qiganini juda ham orzu qilardim-da. O'zim ham shu narsani yaratish uchun o'qiyapman. Alloh oxirgacha tavfiq berib tursin. Eng xohlaydiganim ayol kishilar bilan erkaklar alohida ta'lim olsinlar va ta'limni eng zo'rini olsin-da. Eng oliy dargohga kimmi? Bekorga oliygoh deb qo'ygan, oliyni Alloh taolo oliy so'zini oliy qilib qo'ydi-da. Bekorga hamma narsa oliy bo'lmaydi-da. Eng oliysi bo'lish kerak ekanmi? Oliysi bo'lish kerak. A sizga lekin sifatli ta'lim berilmagan institutga kirib, ko'ningiz buzilib yurganda, o'shanga rozi bo'ling-da, agar kirib qo'ygan bo'lsangiz ham. Rozi bo'ling, hech kimni ayb izlamang, hech narsani qo'zg'amang, hech bir narsa kerak emas. Shunchaki chiroyli ta'lim oling, o'zingiz uchun emas, Alloh uchun oling, qolgan yaxshi bo'lib ketishiga men ishonaman. Endi hayot ekan, Allohning taqdiri ekan, mana shunaqa kunlardamiz. O'zimiz erkin so'zimizni ayta olmaymiz-da, hammani aytganini qilamiz, erkin yashayapmiz deganimiz bilan. No, lekin ko'ngilda borki, odamni ko'nglini xira qiladi. Lekin o'sha xiralikni ham chetga surish kerak. Faqatgina Alloh uchun chiroyli ta'lim oling, qiz bolalar albatta o'qisin. Ayniqsa dinini chiroyli o'rgansin, o'zi uchun. Farzandiga ham bermasin, mayli. O'zi uchun o'rgansin, chunki juda ko'p qizlarda hozir yetishmaydi. Ozginagina narsa yetishmaydi. Muomilani, erkak kishi ko'p degan narsalarni bilmayotgandan meni ko'nglim xira bo'ladi. G'alati bo'laman. Duo qilib so'rayman, hammaga xayr bersin. Lekin o'sha narsani o'rganish uchun menimcha institut o'qish kerak. Javobingiz uchun kattakon rahmat. Qarshi bo'lmasangiz, o'sha joyini kesib olib, aynan alohida qilib kesib olib YouTube'ga qo'yamiz. Qarshi bo'lmasangiz albatta. Bo'yoqni yana bir tekin. Bering. Keyin yana bir taklif bor. Savolga keyingilarning savoli bor ekan, ular beradi. Siz menga taklif qilgandingiz, men yana qayta taklif qilmoqchiman. Hazratga atalgan bitta kanal ochaylik degandim. O'zim boshqalarni lekin juda ham xohlayman. Orsin aytsam, vaqtim juda ham da bir etiketta qilib qolganman-da. U yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan bu yoqqa men instan yotoqxonaga kelaman, namoz o'qiyman. Agar qaniydi, o'sha narsalar ham odam ko'ylini xira qiladi. Insta o'zida sharoiti bo'lib, o'sha joyda o'zida namoz o'q, keyin boshqa darsimga ketadigan imkon bo'lsa ekan, unaqa yo'q. Albatta shuncha joyga kelaman, yotoqxonaga undan ketaman. Vaqt topishim qiyin bo'lib qoladi. Lekin agar siz shu narsani yaratsangiz, men o'sha uchun vaqt topishga harakat qilardim. Hazratimga, men hazratga degan emas, hazratimga bo'lsin nomi. Men o'sha so'zni juda ham yaxshi ko'raman. Hazratimga degan nomda kanal ochib, xolosi, inshaalloh o'zim niyatim bor. O'sha hazratni kitoblarini ham birgalikda o'qib, tahlil qilib, bu yerda masalan men kenda ham to'g'risi ko'ngiz ketmasin, ham mayli oz bo'lsin harakat qilsiz, shuncha odam bor. Juda ko'p odam bo'ladi deb o'ylagandim. Endi iymon kitobi birinchi kitob, hamma qiziqib uni qiladi deb o'ylagandim. 92 ta odam bor ekan, hech kamida 40 ta qatnashsa kerak deb o'ylayman. To'g'ri, 50 ta ham kutmadim. Chunki baribir bilib qolganmiz insonlarni umuman anaqani. Saviyanida xalqni umuman o'zim darajamizda o'shanda o'ylagandim 40 ta bo'lsa kerak deb, hozir ko'rib deb qoldim. Mayli, bu ham yaxshilikka. Shunaqa qilsak-da yaxshi bo'lardi, lekin rostdan ham juda ham zo'r bo'lardi. Qo'llovchilar bo'lsa shunaqa, qatnashuvchilar bo'lsa kutaman lekin. Inshaalloh qilamiz. Men ko'p kishini kutmagandim chatda. Mana shunaqa kam bo'lishini taxmin qilgandim. Lekin hamisha o'zimga beradigan bir so'zim bor. Ilhom sen sababini qilding, hammasini qilding, harakat qilding, niyat qilding. Shunaqa bo'lishini Allohdan so'rading. Endi natija senga bog'liq emas, natija Alloh o'ziga qo'y deb o'zim shunaqa qilaman. Mashallah. Ko'p holatlarda chaqqan shunaqa bo'lib qoladi. Ajoyib ustozlarimiz bor, madrasadagi ustozlarimiz bor. Ularni taklif qilib nima qilsam, ularni bu yerga olib kela olaman. Lekin ular kelganda 5 kishi, 4 kishi tursa, bu bo'lmaydi-da, bu men noqulay bo'lib ketaman. Shuning uchun ko'p holatlarda chatni to'xtatganman. Avvalgidek faol bo'lgani yo'q. Rosa ham xohlardim ko'p kishi bo'lishini. Taklifim shu avvalgidek.
Avval gide eğer karşı bulmasayız o şey başka kanal açmazsan, başka nimak mazsan, bunu hazır korsayız nimasiga muhokama bo'limiga boshqa narsalar yozilgan. Bu guruhda hazrat haqida men xohlayman Ramazon shukuhi degan xayriya fondi juda ham katta xayriya fondi bo'lsa, u fond bu asl buni maqsadim millionlab talabalarga, kimdir tibbiyotda o'qiydi, kimdir boshqasida o'qiydi, kimdir kontrakt to'la olmaydi, kimdir umuman o'qishga imkoniyati yo'q, kimdir kitobni sotib ola olmaydi. Mana shunaqa insonlarga men yordam berishni xohlayman. Aynan ilm olaman degan insonlarga. Shu yerda yig'ilib, hammamiz muhokama qilib, shunaqa qilsak deyman. Shu guruhni mavzusi aniq emas, ko'pchilik ham bilmaydi. O'zi nima bo'ladi bu guruhda? Guruhda nom yozilgan, men o'qigan kitob va ularning tahlili deb. Lekin buni ichiga men juda ham ko'p niyatlarim bor. Agar xo'p desangiz, shu yerda Hazratim degan bir bo'lim ochib, o'zingiz ma'lumotlar tashlab oling. Yo'q. Rostdan natija Allohdan xafa bo'lmang bu narsaga, chunki nuhali hisolamni 550 da'vatlari bir to'g'ri chiziqda ketgan. Bilasiz bu narsani, hamma ham biladi. Bir kishi iymon keltirgandan keyin bitta ko'tarilish bo'lgan. 500 yil bitta inson iymon keltirish uchun shuncha harakat qilgan bo'lsa-da, shunda ham harakatdan to'xtamagan bo'lsa, demak biz islomda o'rniga oladigan odamlar ko'p ekan. Nuh alayhissalomni o'rniga olsak arzurkanda, sabrini qarangki, bir insonga iymon keltirishiga ham rozi bo'lgan holda shuncha yil da'vat qildi. Nuh alayhissalomniki hech narsa yutqazmadi. 500 yil da'vat qildi-yu, hech kim iymon keltirmadi degan Nuh alayhissalom yutqazdi degani emas. O'shaning uchun ham hech xafa bo'lish kerak emas. Xayrlisini Alloh biladi. Albatta, uni tashkillashtiramiz bundan. Hazratim degan kanal bugun ochiladi. Xudo xohlasa bugundan qolmaydi. Chatda eshitayotganlar, linkini shu yerga tashlaymiz. Albatta qo'shiling. Men ham birga yuritaman deganlar menga yozsalar, admin qilib belgilab, birgalikda zo'r qilib yuritsak yaxshi bo'lardi. Lekin faol bo'lishimiz kerak. Chunki ko'pchilik faol bo'lmaydi. Mayli men yordam qilaman, boshqa qilaman deydi. Savol bo'lmaydi. Xo'p, Doston savol bermoqchi edi. Savolingizni bering. Mana shu oxirgisi bo'lsin, keyingi spikerga o'tsak ham bo'ladi keyin. Assalomu alaykum barchaga. Xayrli kech. Ish savoli. Qizlar institutda o'qish kerak deb aytib o'tdilar-da. Men savolim shunday bo'ladi. Nima uchun o'g'ling ota-onalarimiz institutda o'qishmay shunday farzandlarga ta'lim berishgan, lekin hozirda bunday emas. O'z aytyapsiz. Ateizm davrida yashagan o'sha ayollar Allohni bilmagan. Lekin ular shunchalik qo'rqib turadigan insonlar bo'lgan, ham bitta narsa bo'lganda o'zbekchilik uyatib oladi. Juda chiroyli narsa bo'lganda o'zbekchilik uyatib oladi. Hozir o'sha narsa yo'qolib ketyapti. Ilm ko'tarilyapti-da, iymon ko'tarilyapti. Sen menga tegma, men senga tegmayman degan inson yutyapti. Lekin siz o'sha insonga jon achitib tegib qo'ysangiz ham, sizniki haq emas. Siz hech qazasiz. O'shanaqa zamonda yashayapsiz. O'sha ayollar ilmini ziyoda bo'lishining sababi ham o'shani yerda erkak kishini o'rni edi. O'sha paytlari ham qayqardi ota-onasidan, otasidan ayniqsa. To'g'risini aytsam, institutga kelganimdan beri bor yo'g'u gaplashgan bo'lsam 10 marta, 12 marta telefonda otam bilan gaplashgan bo'lishim mumkin-da. Hatto uyda ham unaqa gaplashish bo'lmaydi bizda. Lekin ko'raman, bu yaxshi. Ba'zida havasim keladi. Lekin har kuni otasi bilan gaplashadi, har kuni institutdagi voqealarni aytib beradi. Ma'lum voqealar bor, otaga aytib bo'lmaydigan. O'sha narsalar ham aytiladi. Keyin o'sha paytda sezadigan jihatim kishini qaymoqishi yo'qligidan shunchalik ilmsiz bo'lib ketyapti ayollar. Hatto ayol kishini o'zi ham o'sha qizni onasini o'zi o'sha erini oldida demak hamma narsani gap deb aytaveradiki, er bilan ayolni o'rtasida ham oz bo'lsa ham parda bo'lishi kerak-da. Er xotinlik degani butun parda ko'tarildi degani emas-ku. O'sha narsani ham yo'qotib qo'yadigan ayollar tarbiyalab berayotgan qizlar ko'payganligi uchun
Hazır cemiyet şunaqa. Hatta bana şu iman yokligini, ilim men uchun kerak deb o'qimagan o'shancha ball bilan kiryapti rostini. Hozir juda ham past, hatto tibbiyot institutlariga ham kirish ballari juda ham pastlab ketgan. Savollar qayta osonlashdi, lekin ballar sustlashib ketdi. Bu regress. Buni eski kiradiganlar soni ko'paygan insonni xursand qilish kerak emas-da. Eski kirganlar ko'paysin-u, o'qiganlar ko'paygani zo'r bo'lardi. Ya'ni o'qigan odam bitira oladigan bo'lsa, bitirish qiyinroq. Faqat o'qitishi zo'r bo'lsa yaxshi edi, lekin aksincha o'qimagan odam kiryapti. Bu yerda o'qimasa ham bitirish imkoniyati kuchli, bemalol bitiryapti. Ertan gap kimmaki, o'shaniki. Lekin tarbiyani ham o'shandan oladi. Akamni zo'r gapi bor, juda ham hurmat qilaman, lekin menimcha juda ko'p odamlardan aqlliroq, zo'r aytardi. G'ari xotin qarasa otim bo'ladi degan gap bor-da, endi qo'pol gap bu, lekin bizni bolaligimda aytardi-da, mana mollasa xo'jayevlar har narsalar kiyib qo'shiq aytib chiqqanda televizorimizni o'chirib qo'yish bo'lardi bizni uyimizda. Bizga ko'rsatishmasdi, lekin eslamib qolganman o'sha narsani. Ha, bular ham hali deydi, u payti kichikroq edi-ku, u payti u kishilar ham endi 50 o'rta men yosh edi, u payti ham katta edi, lekin unga televizorga chiqib ta'lim tarbiya bermasdi-da. Anaqa bo'ldi, o'shanda bir of of bo'layotganmi deylik, esimdan chiqmaydi-da, shu bir qo'shiqlari bo'lardi-yu, televizorda bo'layotgandan keyin ham o'chirib tashlab, hali bular katta bo'lganda qizlarimiz buzilib ketadi deb gapiradi o'zlari, shuni targ'ib qiladi-da, bilmay unaqa, aslida bilmam tursa kerak deb aytib o'chirib tashlab, jahl bilan o'chirib tashlagan edi. Shu meni miyamda qolgan degan, akamlar shunchalik yomon ko'radi shunaqa narsalarni. Boshqalar bizni to'g'ri qabul qiladi, men akamlar zo'rda deb qo'ygandim-da, bir xursand bo'lib. Keyin nima bo'ldi, karantin davri uyga bordim, uyda televizor qo'yilib unaqa bo'lyapti. Uchta bir darsimga xalaq beryapti-da ovozi. O'chirishim bor debman. Qattiq shovqin bo'layotganida televizorda nimadandir. Onam to'g'ri ko'radi, lekin onam televizor ko'radi. Chunki onam uyda ayol, endi ko'chaga chiqib nima qilmaydi. U kitob ham o'qiydi, televizor ham ko'radi. Buni boshqa qolgan hech kim uyda emas, televizor qiziq ko'rmay, shuning uchun shunchaki o'chirmoqchi bo'lib bordim. Borsam rostdan ham hayot haqda, hayot haq. Mo'ldasa Xo'jayeva bir qizlarni yig'ib, men qizlar bor, o'zi yig'ib olgan. Yo, endi tadbirda gapiryapti-da, qizlarimiz shunaqa o'kildi. Keyin akamga pesimga keldi-da, keyin aytdim, haqiqatdan o'zi tarbiyasiz odam 50-60 ga borgandan keyin tarbiyalanmasdan turib, tarbiya bersa tarbiyasizlik boshlanar ekan-da. Kim tushundi? Aytmoqchi bo'lgan, tarbiyasiz odam o'zini tarbiyalamasdan borib tarbiya bermoqchi bo'lib qolsa, tarbiyasizlik o'sha joydan boshlanadi-da. O'sha narsa ko'pdi. Hozir ayollarimizda ilm yo'q, lekin tarbiyani u berib qo'yadi. Mamday qilib qo'y, mamday qilib qo'y, mamnaqa deb qo'y, haqqingni oldirma. Bitidan olib tashla, gapirmasa, to'g'risi ko'p ko'rgan bu narsani. O'sha payt qo'y qizim o'zingni bosib ketaver, nimaga ketaver, Alloh qasab ketaver degan ona yo'q hozir. Bir og'iz hech bo'lmaganda, "Abolam, ertan so'ralasan, yaxshi o'qigin." deb qo'ysa, bir og'iz aytib qo'ysa bo'ladi-ku, unaqa narsa yo'q. O'zing charchatma. Unaqima deydi-da, men hayron bo'laman shunda qonunlarga. Ona bolasiga yaxshilik sog'inmasmikan deb o'ylanib qolaman o'sha paytda. Yomonlik ko'zlaganida u ertan qiyomatda so'raladigan narsasi uchun ham charchab qolmaslik kerak deb o'rgatyapti. U juda xunuk ishda, to'g'ri, ilmga deb jon tikib yormaslik kerak deb aytish mumkindir, aslida mumkin emas meni nazarimda, chunki ilm uchun qanchasi jonni fido qilib keldi biz uchun aslida. Shu ummat ketsin, narga avlod ketsin deb biz o'shani yetkazishimiz kerakligini o'rgatmaydigan uni menimcha chiroyli farzand tarbiyala olmaydi. O'zi qilgan xatoni ham tushunmaydi, eng yomoni o'shanday qolib ketadi. Jamiyat qotishining sababi oila baxt saodat maskani degan Oila baxti maskani degan kitob chiqdi. Kimlardir o'qiyotgandir. O'sha kitobni o'qishlarini tavsiya qilaman. Umuman Alloma Xavorijchi gaplari bor. Ey qizim risolasida shunaqa aytadi. Qizim deydi, biz deydi jamiyatni isloq qilish uchun shu qadar ko'p ter to'kib biz harakat qilibmiz.
qo'l yozmalar yozibmiz, nasihatlar qilib, biz vazlar o'qibmiz, hammani o'zgartirmoqchi bo'libmiz u. Biz lekin uni o'zgartiradigan yo'lni, kirish eshigini topmayapmiz. U eshik ayol ekan. Afsuski men buni umrimning so'ngida angladim. Ayol bo'lmasdan turib jamiyat o'zgarmas ekan. Ayol makr qilganda erkak hech narsa qololmay qolar ekan. Biz bilmayapmiz. Farzand ko'p ona bilan bo'lar ekan. O'sha farzand ummat bo'lar ekan, biz bilmay qolibmiz, qizim, deb aytadi. Bu ummatning qizida ham shunchalik chiroyli qilib tushuntirgan ko'p narsalarni. Qisqasi, siz aytayotgan savolga javob bor, o'zingiz bilasizlar. Savol qilib berib bo'lmaydi, chunki o'tgan zamonni tarbiyalagan onalari bilan hozirgi tarbiyalangan onalari farqi bor. Hozirgi onalarga yana bitta ona kerak. U onaga qo'shib yana bitta ona kerak. Uzr, men bu yerda qo'pol gapirganim to'g'ri, qo'pol gapirib, lekin rosti ham xuddi shunday. Juda ko'p onalarga ona kerak bo'lib qolayotgan zamondamiz. Endi qizlardan ko'p narsa kutish. Qisqasi aytgandim, bir onaga ona kerak bo'lib qolayotgan zamonda endi qizlardan ko'p narsa kutsak bo'lmaydi demoqchiman-da. Ha, rahmat. Mana oxirlari eng yoqqan bir javobdan biri bo'ldi-da. O'sha o'zi yetib o'tar ham birinchi boshida. Kattakon rahmat, Uratmar va Ilmiz va Nuriz yoda bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Ilmiz bundan-da ko'p bo'lsin. Barcha xayrli niyatlarga yeting. Avvalo bu kitobni yozgan Shayx Muhammad Sori Muhammad Yusuf hazratlarini Alloh rozi bo'lsin. Bu zot shu umr davomida 200 dan oshiq kitob yozgan. Bu 200 dan oshiq kitobni yozish hammaga ham nasib etavermaydi. Bu zotga Alloh taoloning ilmiga, vaqtiga barakasi tufayli shuncha kitobni yozib qoldirgan bizga. Biz faqat bundan o'qib o'rgan o'zimizga foyda, ibrat, ilm o'rganishimiz mumkin. Keyin bu loyihani tashkillashtirgan insonlarga ham kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ishlarida Alloh madadkor bo'lsin. Bu suhbatni Shayx Muhammad Sori Muhammad Yusufning bir gaplari bilan boshlamoqchiman. Bugun kitob o'qigan odam kechagi odam emas. Haqiqatan ham shunday.